Aka bo'lib biron marta qozonidagi ovqatidan ilindimi? Faqat siz ularni o'ylaysiz. Ye, voy voy, tinchlikmi onasi? Nima harakat? Bugun tug'ilgan kuningiz-ku. Bugun 28mi? Ha? Eslatmasang esimda ham yo'q. Qozon kabob qildim. Hozir siz ham o'tiring. Keyin bilan akamni chaqirmadingmi? Uyda hech kim yo'q shekilli, eshikni ochishmadi. Bitta kosaga chiroyli qilib suzib olib qo'y. Hali kelishganda olib chiqib berasan. Adasi, sizda gapim bor. Faqat xafa bo'lmaysizmi? Nima gap? Tinchlikmi? Shu uyga kelganimdan beri akangizlarga ovqat olib chiqaman. Ularchi? Aka bo'lib biron marta qozonidagi ovqatidan ilindimi? Faqat siz ularni o'ylaysiz. Ular bo'lsa mana anchadan beri qoraligini ham ko'rsatishmaydi. Hey, bo'ldi qil. Bilmasdan turib o'zingga kelganini gapiraverasanmi? San hozir mani jigarim to'g'risida gapiryapsan. Man borini aytdim. Akangiz bemehr. Ha, mana tug'ilgan kuningizligini bilib, qo'shni bo'lib turib ham chiqishmadi-yu. Ey, kim bor? Uydamisizlar? Ya, assalomu alaykum. Yulduz aka, yaxshimisiz? Yaxshi o'tirdim. Yaxshi kelyapsizmi? Kiring aka. Nima qilib ovora bo'lib yuribsiz? Ey, shu keni uyda manti qilgan edi. Sen yaxshi ko'rasan deb olib chiquvdim. Ya, umringiz uzoq bo'lsin. Kiring, chiqing tepaga. Qani, kelinglarchi, qani. Ishlaringiz bo'lyaptimi? Ne anchadan beri ko'rinmaysiz? Shukur, mana endi yaxshi. 2 oydan beri ishlamayotgandim. Bir hafta bo'ldi. Yangi ishga joylashdim. Bir tomon ostida yashasak ham senga ilinib hech narsa olib chiqolmadim. To'g'risini aytsam, o'zi anchadan beri uyda ro'zg'or ham yo'q edi. Kecha bir yaxshi bozorlik qiluvdim. Shunga kening sanga ilinib go'shtli manti qilgan ekan. Sen go'shtsiz ovqatni yomon ko'rarding ukam. Shunga sanga ilinib olib chiqdim. Ha, ne menga bir og'iz ham aytmadingiz aka? Ukam, shu paytgacha meni o'ylab yashading. Kop-katta bo'lib turib, senga muammolarimni aytgim kelmadi. Bir tom ostida yonma-yon qo'shni bo'lib yashaymiz-u, lekin boshingizga tushgan shuncha tashvishdan bexabar qolmang aka. Men g'aflatda qolgan ukangizni kechiring aka. Umring uzoq bo'lsin ukam, boringga shukur.